Zakazga shirinlik tayyorlaydigan opa-singillarimiz uchun kamxat shirinlik retsepti. Idishga tuxum, shakar, asal hamda tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. So'ng xona haroratida erigan sariyog' solib, vodinoy banyaga qo'yib, qaynaguncha aralashtirib turamiz. So'ng gazdan olib, chaynik soda hamda un solib, xamir qorib olamiz. Xamirimizni 6 bo'lakka bo'lib, yupqa qilib yoyib olamiz. Chetlarini kesib, vilka bilan teshib olamiz. 180 gradusda 7-10 daqiqada pishirib olamiz. Sem tayyorlab olamiz. Idishga un, shakar hamda suv solib, quyulgunicha qaynatib olamiz. So'ng ozgina sariyog' solib, aralashtirib olamiz. Gazdan olib, biroz sovutib, xona haroratida eritilgan sariyog' hamda sug'ishonka solib, yaxshilab mikser qilib olamiz. Patnisga qo'yib, korsh krem qilib terib olamiz. Ustidan chetidan chiqqan xamirlarimizni maydalab sepib olamiz. Mazasi medovi ta'mini eslatuvchi shirinligimiz tayyor. Bir kundan keyin dasturxonga tortamiz. Yoqimli ishtaha.